O'zbekiston liberal demokratik partiyasi Jizzax viloyat kengashi tashabbusi bilan mahallalarda ishsiz xotin-qizlarni tadbirkorlikka yo'naltirish, ularni ish bilan band qilish maqsadida muntazam ravishda bir mahalla bir mahsulot tamoyili asosida namunali tomorqachi ayol farovonlik bunyodkori loyihasi doirasidagi mahorat darslari tashkil etib kelmoqda. G'allarol tumani Sarbozor mahalla fuqarolar yig'inida bo'lib o'tgan mahorat darsida mahallaning bir qator xotin-qizlari ishtirok etishdi. Bir mahalla bir mahsulot tamoyili asosida mahallalarni aniq bir ekin turiga ixtisoslashtirish, fermer va tadbirkor ayollar tajribasini ommalashtirish maqsadida namunali tomorqachi ayol farovonlik bunyodkori loyihasi doirasidagi mahorat darsi G'allarol tumani Sarbozor mahalla fuqarolar yig'ini xotin-qizlarini tadbirkorlik yo'nalishlarida tajribalarini oshishida katta turtki bo'ldi. O'zbekiston liberal demokratik partiyasi Jizzax viloyat kengashi mas'ullari tashabbusi bilan tashkil etilgan mahorat darsi tumandagi Sarbozor mahallasida yashovchi, ko'p yillardan buyon gulchilik bilan shug'ullanib kelayotgan Gulsum Isoqulova xonadonida bo'lib o'tdi. Mahorat darsida Gulsum Isoqulova mahalla ayollariga gul ekish sir asrorlari, uni parvarishlash yuzasidan ma'lumotlar berib o'tdi. Shuningdek, tadbirkorlikning yo'l-yo'riqlari borasida ham ayollarning tajribalari oshirildi. Bugungi kunda Gulsum opa tomorqasining 2 sotix yeriga qora shahzoda, kala, lochin, filargoniya, asparagus kabi gullarni ekib, parvarishlab oilasining daromadiga daromad qo'shib kelmoqda. Asosan gul ko'chatlari mahalliy aholiga, ichki bozorlarga olib chiqiladi. Yiliga 60 million so'm miqdorda daromad olib kelayotgan Gulsum opa endilikda gullar sonini oshirishni niyat qilgan. Men bu gul bilan 2005 yildan boshlab shug'ullanaman. Uyda o'tirib bemalol qilish mumkin. Buning daromadi ham yaxshi. Bu yil shu 60-70 milyon bo'ldi anomiz. Hozir sizlar bir yilligimiz gulimizni yo'q payti kelib turibsizlar. Bu gul hamma joy to'la gul bo'ladi. Ayniqsa uyda o'tirgan ayollar uchun bu juda yaxshi ishda. Masalan, bozorga chiqish ham shart emas. O'rgatvasa odamlar o'zi kelib oladi. Chunki odamlar gulga qiziqib qoldi. Bilib qoldi uni qandaydir odamlarga bir zavq berishini, mazza qilib o'stirsa yaxshi foydalanishini. Mahalladan keladi qizlar. Masalan, qo'ni qo'shni ham uman shu gulga qiziqqan odam kelib so'raydi. Masalan, o'rgatamiz, tushuntiramiz ekishlarni, parvarish qilishini. Gulsum Isoqulova bugun farzandlarini ham tadbirkorlikka yo'naltirib keladi. Birgina misol, ularning qizlari ham oilasi bilan birgalikda 3 sotix yerga issiqxona tashkil qilib, bodring mahsulotini ekib yetishtirib kelmoqda. Eng asosiysi bundan daromadi mo'l, oilasi esa to'q va farovon. Bahora darsidan ko'zlangan maqsad uyda o'tirgan bola parvarishidagi ayollar, yosh xotin-qizlar, ayollar daftari, temir daftarda turgan yosh xotin-qizlarni mana shu tajribali fermer yoki tomorqachi ayollarni faoliyati bilan tanishtirish, ularni sir asrorlarini o'rgatish. Qanday qilib nimadan ish boshlashini bilmay o'tirgan ayollarga yordam sifatida bugungi mahorat darsini tashkil etdik. Albatta, mahalladagi xotin-qizlar hammasi bugungi mahorat darsidan xursand, o'zlariga kerakli barcha yo'nalishlari bo'yicha o'zlarida qiziqtirgan savollari bo'yicha aniq javobni bugun mahorat darsi orqali o'zlariga olishdi. O'zbekiston liberal demokratik partiyasi Jizzax viloyat kengashi tomonidan mazkur tadbir boshqa hududlarda ham davom ettirilishi ko'zda tutilgan.